Xullas, hech qaysi mahalla qilmagan ishni ko'rsataymi sizlarga? Mana bu tabiat o'zi bitta tema. Quyosh botishi bitta tema. Lekin eng zo'r tomoni, mahalladilar bilan mana bunaqa stol qilib chiqqanmiz. Hali hech qayerda, manimcha, bo'lmagan. Kimni uyida agar mana shunaqa narsalar bo'ladigan bo'lsa, hozir bitta odam bilan sizlarni tanishtiraman. Abdulaziz. Hop, xullas, mahalladilar bilan hech kim qilmagan ish qilib, mana bunaqa dam olgani chiqdik. Ha, ya bir yengillik qilaylik deydi. Yengillik qilaylik, tabiat qo'ynida вообще manzara shunaqa dahshat ekan, odam maza qilyapti. Mana bitta hamma shashlik qilib, mahalladagilar ham maza qilishyapti. Stol stulga bo'lsa, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Eng zamonaviylari, stol stulda yo'q narsani o'zi yo'q. Ayniqsa bunaqa tabiatda odam maza qilar ekan. Shuni mana shunaqa mashinalarda kimni agar uyida yig'ini yoki boshqa narsasi bo'ladigan bo'lsa, hamma narsasini ichida qilib bera olasanmi? Hamma narsasini boshidan oxirigacha aytishadi, под ключ deyishadi, shunaqa qilib topshiramiz. Hech kim hech narsaga ovora bo'lishi shart Faqat emas. kelib mehmon bo'lib ketsa bo'ldi. Ofitsiant, oshpaz, Hammasi idish ichida tovoq, bo'ladi. oziq ovqat hammasi. Faqat bitta narsa bo'ladi, maza qilib o'tirishsa bo'ldi. Bo'ldi, gap bo'lishi mumkin emas. Xizmat. Profilinglarni kollaboratsiya qilib qo'yib yuboramiz bizani profilga. Mana shunaqa stol bo'ladi, ko'rayotganinglardek hozir bitta ko'rsatib o'tib ketamiz. Stolda yo'q narsani o'zi yo'q. Biz ham syomkalarni ham qo'yamiz.